Mal. Aktrisa bu gene hiç afişlengenmezsiz. Siz. Afişlenmeken ben öyleyken. Şu Gollywood'da aktrisa bulsam. Gollywood'da ne doğulmaken ben de bitemem de. Haçan da. Aktörlerin kadri zor deyip de. Bize de aktörler kim topadı? Kup topmaydı. Qiyin de aktyor bo'lish uchun aslida. Bizada rol o'ynashda emas, rol o'ynab mashhur bo'lib ketish hozirgi kunda ayniqsa oson bo'lyapti. U yog'i o'zini eplash, o'shanga yarasha yurish, kiyim kechi, mashina hamma o'ylaydiki, mashhur bo'lsa, aktyor bo'lsa, bizada xonandalar yaxshi topishadi, aktyorlar emas. Aktyorlar juda ham qiyin. Yaxshi topishi. Endi hozir Instagram paydo bo'lib, ancha ish yurishib qoldi. Oldin Instagram yo'l edi, juda qiyin edi, juda ham. Hozir Instagram orqali film ishlab, reklamalar ancha yordam bo'lib turibdi. Shu to'yga vedushiylikka chiqib, ancha ishlashyapti aktyorlarimiz, lekin umuman o'zi aktyor bo'lib kinoda pul topish qiyin. Вот так вот.